Assalomu alaykum YouTube dagi aziz, men bilan birga sayohat qilayotgan tomoshabinlar. Assalomu alaykum. O'zbek zabon YouTube ahli, ko'rib turganingizdek, bugungi safarimiz Sulaymoniya jomiyiga bo'ladi. Istanbuldagi eng chiroyli jomiylardan biri, eng qadimiy jomiylardan biri. Istanbulga o'zi kelganda ko'rish kerak bo'lgan chiroyli joylar ko'p, shulardan biri Ayya Sofiya Sulton Ahmed jomidan keyin shu jomiga ham kelishingizni tavsiya qilgan bo'laman. Juda ham chiroyli, jozibali va kelishga arzigulik joy. Turkiyada aylanishga loyiq diqqatga sazovor joylar ko'p. Shulardan bittasi Sulaymoniya jomi. Sizlarga shu Sulaymoniya jomiga kelishni maslahat beraman. Agar kuningiz yetsa, Ayya Sofiya Sulton Ahmed jomi ro'parasida ularni ko'rsatib o'tganmiz. Shulardan biri dunyoga taniqli bo'lgan jomi masjidlardan biri Sulaymoniya jomiga kelishinglarni tavsiya qilgan bo'lardim. Sulaymoniya jomiga ko'rib turganingizlar hozir shu Aksaray ko'chasi, bu joyni ko'pchilik tanisa kerak. Ana yerda Waikiki magazini bor, to'g'rimizda turibdi. Waikiki magazinini ro'parasida shu ko'chaga kirasizlar. Hozir bu yerda ozgina qurilish ishlari ketayotganligi sababli ko'rayotgan manzara ozgina yoqimsiz bo'lishi mumkin. Ta'mir ishlari ketyapti. Shu ko'chadan kirib Sulaymoniya jomiga boramiz. Xudo xolasa. Boyiga sizlarga ko'rsatgan ko'chamdan yurishga davom etib mahallaning ichiga kirib ketyapman. Agar mabodo sizlar topolmasanglar, yo'lda odamlardan so'rasanglar bo'ladi. Sulaymoniya jami nerede desanglar, sizlarga o'tib ketayotgan shu atrofdagi hamma yordam berishga harakat qiladi. Ko'chada odamlari juda ham mehmondo'st. Yordamini ayamaydi. Biror narsa so'rasangiz, shu tarafga borasan, shu yerga yurasan deb tushuntirib yuborishga harakat qilishadi. Bemalol uyalmasdan so'rasanglar bo'ladi. Yana bitta narsa, qaysi otelda qolishingizdan qat'iy nazar, har bitta mehmonxonani reseptionida o'zini chiqarib qo'ygan tayyor Istanbul kartasi bo'ladi. Ana o'sha Istanbul kartani olsanglar ham bo'ladi. Qo'lingizga Istanbul kartani olib turib, karta orqali bemalol aylanib yursanglar bo'ladi. Endi yana bitta shu o'rinda aytib o'tib ketaman. Kim kelgandan keyin sim karta sotib olmasdan shundoq bez internet o'zim yura olishim uchun karta kerak deydigan bo'lsa, bitta programma bor, telefoningizga kelishdan oldin yuklab olsanglar, Maps Me. Internet sizga ishlayveradi. Kelib xohlagan joyingizga hammasini belgilab bemalol borsanglar bo'ladi. Yo'l-yo'lakay yana bitta narsani tushuntirib o'tib ketaman. Ko'rib turganingizlar Exane deb yozib qo'yibdi. Exane bu dorixona, apteka. Sayohatga kelayotganlar uchun qanaqa dorilar kerakli, yonida olish kerakligini unga yana bir to'xtalib o'tamiz boshqa qismlarda. Yo'lda ko'rganim uchun Exane'ni tushuntirib o'tib ketdim. Mana xudo xolisi Sulaymoniya jomiyiga yaqin qoldik. Ko'rib turganingizlar Sulaymoniya jomi. Ko'rib turganingizdek Sulaymoniya jomiga yetib keldik, xudo xolasa. Endi ichkarilarni ham ko'rsataman. Ichkariga kirishdan oldin bitta narsani aytib o'tib ketaman. Erkaklarimiz, erkak kishilar kelganda juma namoziga chiqmoqchi bo'lsanglar, shu masjidga kelishni tavsiya qilaman, chunki boshqa jomilarga nisbatan odam
kamroq kirish chiqishingizda tirbandlik bo'lmaydi. Bemalol kelib juma namozini o'qib ketsangiz bo'ladi. Juda ham chiroyli, kelishga arziydigan jami masjidlardan biri. Ko'rib turganingizda bu go'zal Sulaymoniya jamisi Osmon imperiyasi tomonidan 1550-yilda qurilish ishlari boshlanib, 1557-yilga qadar davom etgan. Qani endi ichkariga kiramiz. Sulaymoniya jomii orqa hovlisi. Orqa hovlisi ham o'zini bir kichkina bog'iga ega. Mana hoz ko'rsatib o'taman. Orqa hovlisini kirish eshiklari oldida tahoratxona. Arada bir iki gün aramamışımdır ama günlük bir şekilde. Valla ben hafta sonları aramıştım. Hafta sonu. Cami yan tarafı da kabristan. Kurtturgen ile şurada otken Osmon imperiyasida yashab o'tgan insonlarning qabrlari. Alloh rahmatiga olganmiz. Kichik qabristondan chiqib urishingizda katta hovliga uch kelasizlar. Bu yerdan juda ham chiroyli manzara ko'rinadi hozir men sizlarga. Istanbulning eng chiroyli manzaralaridan biri. Hozir ko'rsatib o'taman sizlarga. Ko'rib turganingizda Sulaymoniya jami hovlisidan butun Istanbul kaftdek ko'rinib turibdi. O to'g'ri mana Istanbul teleminorasi. Galata minorasi ham ko'rinib turibdi bu yerda. To'g'rimizda. Bu rakursdan undalam chiroyli ko'rinmoqda. Bu ne ya? Jami hovlisida tayyorgarlik ketyapti. Menimcha Qur'on musobaqasiga. Jami qurilish ishlarida Osmon imperiyasidan o'sha paytda granit, marmordan foydalanilgan. Ko'rib turganingizlar, jamini oldi hovlisida ham tahoratxonasi bor. Jami o'sha paytlarida qurilganda dunyodagi eng katta jamilar biri o'laroq, jamining ichida madrasa, maktablari ham bo'lgan. Qani endi jamini ichki ko'rinishiga sekin kirib ko'rsatishga harakat qilaman. Kim shu hozir videoni ko'rib kelgisi kelgan bo'lsa, inshaalloh kelib sizlarga ham shu o'tlarni o'zingizlar kelib aylanib
tomoşa qilib, 2 rakat namoz o'qib ketish nasib qilsin. Bismillahirrohmanirrohim. Jomini ichki yopiq hovlisiga kirib keldik. Cami'nin içi de içki hovlisi de şu cayı içi yıkayalım. Asırlığı korsatçı hareket kılama. Avrupa yok ki İran'dan kegen turistle içige pul taşıp nimadır niyet kılışadı mı bilmiyim ben nimesi alışadı. Selekeseyle bir ola katkeni korseyle şu işi kımasligilerini sorup kalardım. Benimce hiç kanaka faydası yok iş de hesablayayım. Hamma jamiylarda bo'lgani kabi bu yerda ham kirurishda yozib qo'yishibdi. Ayollar yopiq holatda, erkaklar ham yopiq holatda kirish kerak. Ayollar boshiga ro'mol o'ragan holatda kirish kerak. Bu joylar turist kelishiga mo'ljallangan. Turistlarni kelib ko'rib ketishiga ruxsat berilgan bo'lsa-da, musulmonchilik odoblarini hurmat qilgan holatda bo'lish kerak. Yaniladi birinchi kirish o'ng qo'l va chap qo'lda ayollar bo'limi. Erkaklar bo'lib. Hozir namoz payti bo'lganligi sababli boshqalarni hurmat qilgan holda gapirmasdan video tasvir olishga harakat qilaman. Sizlar bu tasvirlardan zavqlanasizlar degan umiddaman.
o'z ichiga 5000 kishi sig'dira oladigan bu cami o'sha paytda Sultan Sulaymonning buyrug'iga asosan o'sha zamonning eng kuchli, eng taniqli arxitektorlaridan biri o'z ishlari bilan Misrda, Gersegovinada, Bosniyada qurgan ko'priklari, binolari bilan tanilgan o'sha paytda eng taniqli arxitektorlardan biri Mimar Sinamga topshirilgan. Cami şu günge kadar iki metre tamirlaş işler alıp barılgın. Katta tamirlaş işleri. Burası da yangın sebepten. İkincisi de yer kımırlagende. Ziyan körgende. Şunda tamirlangen. Etibotkanımda cami öz içige mektep, medrese, kutuphanelerini sığdırgan. Gelişiylerini tavsiye kılamam. Mana camini aylanıp çıkıp endi ketaman dotgan paytimda chiqib ketayotganimda eshigini tegdi mana go'zallik kutib turgan ekan qaranglar. Go'zallik bavr go'zallikni qidirar ekan. Kimga shunaqa musurni bakla kerak bo'lsa, reklama pauza. 90li 393 400 raqamlariga telefon qilsanglar yetkazib berish xizmatlarimiz bor. Bugungi onlayn sayohatimizni tugatishdan oldin bir narsani aytib o'tib ketmoqchiman. Kimlar ko'rib, shuni ham ko'rsatadimi deb ensasini qotirgan bo'lsa, ming bor uzr so'raymiz. Kimlar ko'rib, shu yerga kelgisi kelgan bo'lsa, shu yo'lni aylanib, 2 rakat namoz o'qib ketish istagi bo'lsa, orzusi bo'lsa, o'sha odamlarga kelib, sizlar ham shu yo'lni aylanib, ko'rib tomosha qilib mana mana shunaqa joylarda piknik qilib Ramazonda og'iz ochib ketishingizni tilab qolaman. Inshaalloh sizlarni ham mashlaga yetkazsin. Boshqalarga havas qilgan holda mana bu yerga o'tirib oldim. Kimda-kim shu yo'llarga Ramazon paytida kelsa, hech uyalmasdan bemalol o'zingizlar bilan bitta dasturxon og'iz ochish uchun yeydigan narsalarni olib kelib, shu yerda bemalol o'tirib og'iz ochib ketsangiz bo'ladi. Yana bitta narsa, Turkiyada birovni birov bilan ishi yo'q. Hech kim birovni voy yerga o'tirib olsan-u demaydi. Takshto bemalol yerga o'tirib og'iz ochirsanglar bo'ladi. Men bilan onlayn sayohatga chiqqan hammaga onlayn sayohatga chiqqaningiz uchun rahmat deb qolaman. Sizlarni zeriktirib qo'ygan bo'lsam uzr. Agar sizlarga nimadir yoqqan bo'lsa o'z fikringizni kommentariyada yozishingiz mumkin. Yana qatga borib, nimani ko'rsatib berishim haqida ham yozishingiz mumkin.
iloji boricha sizlar uchun ko'rsatib berishga harakat qilaman. Yordamimiz tegsa bo'ldi. Yana keyingi sayohatlarda ko'rishguncha hammangizga rahmat. Ajratgan vaqtingizga rozi bo'linglar.